Qoldingizmi? Jonim, qalaysan, tuzukmisan? Yaxshi, o'zizchi? Voy. Uzr, kech qoldim. Съёмка dan kelyotgandim. Yangi klipim ustida ishlayotgandik. O'tgan oy chiqqan klipimni ko'rdingmi? Ha, ko'rdik. Hamma kanalda ketdi. Keyin televizor savdosi ham kuchayib ketibdi. Internetda o'qidim. Mani klipimdan keyin. Biz ham sizni klipingizdan keyin televizorni sotib yubordik. A, bo'pti, uni buni qo'y. Turmushga chiqayotgan ekansan. Xudo xohlasa, o'zim to'yini чётко qilib o'tkazib beraman. Ha, unda to'yim tez tugar ekanda. Senga bitta opalik maslahatim. Nima? Erga tegandan keyin ering bilan aytishma, gap talashma, xo'pmi? Nima qilay unda? Birdan yig'lab yubor. Shunda yutasan.